Tibbiyot mavzusunu devam ettiramiz. Sağlıktan saklaş tizimi vakiller bilen devletimiz rahbarı o'tkazgan açık muloqotda yana bir masala. Birlamchi tibbiy xizmatlarni aholiga yaqinlashtirish ve ularning tarmog'ini kengaytirish bo'yicha qator vazifalar belgilab berilgan edi. Ayni topshiriqlar yuzasidan hududlarda jarayonlar boshlab yuborildi. Xususan Namangan viloyatining olis chekka hududlarda mahalla tibbiyot punktlari tashkil etildi. Joriy yilning 18-mart sanasida davlatimiz rahbarining sog'liqni saqlash sohasi vakillari bilan o'tkazgan ochiq muloqotida so'zlagan nutqida tibbiy xizmatni aholiga yanada yaqinlashtirish vazifasi belgilab berilgan edi. Ayni shu maqsadda Namangan viloyati sog'liqni saqlash tizimida muhim qadamlar qo'yilmoqda. Namangan viloyatining 11 ta tumanlarining eng chekka olis hududlarida 70 ta konteyner o'rnatiladigan joyini hammasini kommunikatsiyasini to'liq, uni suvi, elektri onu kanalizasyası şu bilan birgalikda mana shu hamma tibbiy jihozlar bilan ta'minlab joy-joylarga o'rnatiladi va 1700 ta xuddi shunday konteynerlar respublikamizning barcha hududlarida yaqin mana shu 1 oy 2 oy ichida to'liq ta'minlanadi. 3 tumanning Yangiyer mahalla aholisi bugungacha tibbiy ko'rikdan o'tish uchun 23 kilometr masofada joylashgan ko'p tarmoqli markaziy poliklinikaga qatnashga majbur edilar. Endi bo'lsa bunga aslo hojat qolmadi. Gap shundaki, maxsus konteyner asosida mahalla fuqarolari uchun mahalla tibbiyot punkti tashkil etildi. Har bitta olis chekka hududlarda, oilaviy poliklinikalar uzoq joylarda tibbiy punktlar ochib va eng asosiy bu doimiy soat 8 dan 8 gacha ishlaydigan hamshira, shifokor qo'yilyapti va bu yerda xizmat qiladi. Tibbiy punkt hamma jihozlar bilan jihozlangan va 120 xil tekin dori bilan ta'minlangan. Endilikda mazkur hududda qad rostlagan tibbiy punktda malakali shifokor va hamshiralar beminnat xizmat qilishadi. Uzog'i yaqin bo'lgan, mushkuli yengillashgan fuqarolar bu kabi sharoitlardan ko'ngli to'q va mamnun. Mahallamizga mana qisqa muddat ichida shunday tibbiyot punkti qurilib, biz uchun farzandlarimiz uchun topshirilganligidan nihoyatda minnatdormiz. Tuman markaziga qatnash, qishloq markaziga qatnash nihoyatda qiyin bo'lgan bizga. Yangiyer mahalla ahli nihoyatda bundan minnatdormiz. Mahalla tibbiyot punktining ochilish marosimida so'z olganlar, odamlarni tibbiy xizmatdan rozi qilish, bir so'z bilan aytganda O'zbekiston tibbiyotidagi islohotlar inson qadri uchun amalga oshirilayotganini ta'kidlashdi.